Kızımın diagnozu DTP ki yanımızda o yaşam geçişler var idi. Gözlerimizde bitti noktaya karanmasa dik, yüzlerimizde tırışlar bulardı. Öte küçülü çöçüşler bulardı. Ular yok, Kuday geçişler, elhamdülillah. Tonsları boşayın, ayak tonsları boşayın. Уважаемые пациенты, сегодня 31 июля. Мы в санатории Тазахава. К нам пришли пациенты с Андиджона. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Можем узнать диагноз вашей дочки? Кызымның диагнозы ДЦП, Муслимахан Касымжанова. 10 яшка толды, Худо халаса. Бездә үзгәрешләр кәттә, Аллаһка шөкер. Килгәнебездә аяк чалкашлар бар иде. Gözlerimizde bitti noktaya karanmasa dik, yüzlerimizde tırışlar bulardı. Allah keşkür ular yok, çöçüş, öte küçülü çöçüşler bulardı. Ular yok, Kuday keşkür, elhamdülillah. Doktorumuz sebeple anca 100% özgerdik desigen bulurdu. Bu diagnoz ne yaştan başla başlayın? Bir yarım yaşı da bildik. Bir yarım yaştan başlap davolanışdı boshlab. Bu yerdan boshqa yana bir yerlarga borganmisiz? Toshkentda davolangan. O'zgarishlar bo'ldimi, bo'lmadimi? O'zgarishlar nisbatan bo'ldi. Bega kelganda ancha o'zgarishlar katta, bo'yinlarini tutib qoldi ancha. Yuzda tirishlar yo'q, qo'llarini tonuslari bo'shagan, oyoq tonuslari bo'shagan. İçerken tabletkalarımız ancha foyda qildi. Qanaqa tabletkalar ichasiz? Kapsulalar. Kapsulalar, pankreat, tonsurat, nefrurat, sog'lom ichak. İçiyapmiz, iste'mol qilyapmiz. Shukrullo Jalilovni internetda ko'rib keldik, havas qilib keldik. Allohga shukr, behisob shukr, avvalo Alloh bandasi sababchi. Shukrullo Jalilov ancha bu yoqqa kelganimizda foydasi bo'ldi, Xudoga shukur. Alloh ishlarini ilgari qilsin, bundanda ziyoda martabalarga erishsin, oila a'zolari, bemorlar vaqtiga sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin hamisha. Alhamdulillah, biz ancha yaxshi o'zgarishlarimiz. Rahmat doktorga ming bora, ko'rsatgan xizmatlariga rozi bo'lsin. Demak, siz 8 yildan beri hamma yoqqa olib bordingizlar, davosini topmadingizlar. Bu yerga kelishingiz sразу davosini topdi. Davosini topdik. Bu yerga ikkinchi kelishimiz, уже ikkinchi kelishimizda ancha o'zgarishlar bor, oyog'imizda o'zgarish bor, cho'chishlarimiz yo'q. Xudoga shukr, ancha yaxshi. Bu yerimiz sizga yoqdimi? Bizani sanatoriyamiz. Albatta yoqdi. Sharoitlarga gap yo'q. Sharoitlari yaxshi, zo'r yemoq ichmog'i, albatta ikki mahal ovqat, ertalab kechqurun vaqtida ovqatlar, dorilar vaqtida berilyapti. Doktorga nima deymiz? Qani qizchi, aytvoringchi. Keyin Yunusobodga ham borganmandik. Doktorimizga nima deymiz? Shukrullo Jalilovga rahmat aytamiz. Xudo xohlasa shifo topib ketasizlar opa. Sog'ayib ketishlaringizga tilakdoshmiz. Rahmat opa. Kimningdir yaqinidami shunga o'xshash diagnoz bilan og'riyotganlari bo'lsa, bu yerga taklif buyurishingizlarga tilakdoshmiz. Kelsangizlar bo'ladi, albatta sizlarga bizdan doktorimiz qarashadi, tuzalishingizga yordam beradi. Уважаемые пациенты, можете сюда приезжать, у кого есть диагнозы, похожие на эту девочку. Наш доктор обязательно вам поможет, излечит вас. Спасибо всем. До свидания. До свидания.